Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda AQSh tashqi siyosatida kutilayotgan o'zgarishlar. Nyu-Yorkdagi koshonadan ixchamgina Oq uyga. Biznesim emas, prezidentlik muhim deydi Donald Trump. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Shohruh Hamroh. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Kelasi oyning oxirlarida prezidentlikka kirishayotgan Donald Trump hozir yangi ma'muriyatini tuzish bilan band. Eng muhim lavozimlardan biri bu davlat kotibi, tashqi ishlar vaziri. Bu o'ringa kim tayinlansa ham, deydi kuzatuvchilar, uni mashaqqatli vazifalar kutmoqda. AQSh xorijiy davlatlar bilan aloqalarini qayta ko'rib chiqishi mumkin. Yaqin sharqda zo'ravonlik va gumanitar inqiroz kuchayib, Xitoy va Rossiya manfaatlari AQShniki bilan to'qnashayotgan bir paytda navbatdagi davlat kotibi ko'plab global muammolar bilan shug'ullanishiga to'g'ri keladi. I think the Secretary of State davlat kotibi global mavqega ega bo'lib, dunyoning barcha nuqtalari va turli muammolari bilan ishlashi, Amerika qadriyatlarini himoya qilishi kerak. Bular yaxshi boshqaruv, korrupsiyaga qarshi kurash, inson huquqlarini himoyalash hamda Amerikaning dunyo yetakchisi sifatida faol bo'lishi muhim ekanini bilish kabi universal tamoyillar. Yetakchi diplomat o'z yurtidagi talablarni ham hisobga olishi kerak, deydi ekspertlar. The Secretary of State is always doing something. Davlat kotibi doim prezident ko'rsatmasi bilan ishlaydi. Qonun va an'ana bo'yicha u prezident vakili, mustaqil arbob emas. Tashqi siyosatda o'zgarishlar kutilyapti. Shimoliy Koreya solayotgan tahdidlarga yangicha yondashish zarur, deydi ayrim mutaxassislar. Might be worth exploring some back channel communications with the DPRK. Koreya bilan orqa kanallar orqali muloqot o'rnatib ko'rsa bo'lardi. Kayfiyat qanaqa, ular nima qilmoqchi, shu haqda muloqot boshlash uchun. Chunki siz dushman deb hisoblaydigan davlatlar bilan rasman aloqa bo'lmasa, xalqaro munosabatlarga oid muammolar bo'yicha ishlash juda qiyin. Prezident etib saylangan Donald Trump Amerika manfaatlarini birinchi o'ringa qo'yishini aytmoqda. Ayni paytda yangi davlat kotibi an'anaviy ittifoqchi davlatlarni xavotirlanishga asos yo'qligiga ishontira olishi kerak. Behzod Muhammadi, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.